Men dieta qilishdan voz kechdim. Rostdan kechdim. 2 oy qiynalib, grammlab o'lchab osmonman. Voy, 49 kilo, 48 kilo, 47 kilo bo'ldim deb xursand bo'lib 10 kilo ozgandim. Bugun o'lchasam 5 kilo semirib bo'pman yana. Qanaqa qilib shunaqa tezligida semirish mumkin? Shunaqa qiynalib ozasizda, lekin tez semirasiz. Qancha mehnat ketadi. Xo'sh, nimaga ozmayapsiz? Diyetaga o'tirgan bo'lsangiz ham 1-2 kilogacha ozyapsiz, yana mana shu tashlagan vazningizni qaytib olyapsiz. Nimaga? Diqqat bilan eshiting, men sizga aytaman sababini. Sababi siz ovqatlarni qisqartirishni bilasiz xolos, lekin organizm ichidagi jarayonni boshqarishni bilmaysiz. Insulin, boshqa gormonlar, stress, uyqu, metabolizmsiz hech qaysi diyeta ishlamaydi. Diyetalar sizga ma'lum bir vaqtinchalik natija beradi, lekin to'g'ri tizim, to'g'ri texnika sizga bir umrli natija beradi. Shuning uchun oddiygina oz-ozdan ovqat yeyman degan yo'l ishlamaydi. Sizga to'g'ri tizim, qo'llab-quvvatlash, to'g'ri yo'lni ko'rsatuvchi ustoz kerak. 17-sentyabr kuni bizda yangi 15 kilo ozish marafonimiz boshlanadi. 15 kilo ozish marafonda siz hech nimadan tiyilmasdan, cheklanmasdan turib 8 kilodan 10 kilogacha ozishingiz mumkin. Marafonda siz quvnoq jamoa bilan birgalikda 15 kun davomida 20 tur 7 shaxsan o'zim, ya'ni mutaxassis nazorati ostida ozasiz. Yana siz diyeta sakrab yurishni xohlamasangiz, haqiqiy, real natija olishni xohlasangiz, bizda joylar soni cheklangan. Hoziroq kommentariyadan 15 raqamini yuboring, men sizga marafon shartlari va narxlari haqida batafsil dayrikingizga yuborib qo'yaman.